dunyoning bag'ri kengdir. Yaxshi yomonga tengdir. Eng baxtli inson sendir. Shukr qilgin, ey odam. Sog'liging katta baxting, ota-onangdir taxting, farzandlar shon-shuhrating. Shukr qilgin, ey odam. Tanangda joning bormi? Yashashga joying bormi? Yeyishga noning bormi? Shukr qilgin, ey odam. Kelarmi uyga mehmon? Seni yo'qlovchi inson to'lami bu dasturxon? Shukr qilgin, ey odam. Oz ko'pmi berganiga, yurakning urganiga, oyoqning yurganiga shukr qilgin, ey odam. Uyingda to'la bolang, duoda ota-onang, eshitar Tangrim nolang. Shukr qilgin, ey odam. Kuyinib chekmagin g'am, bizni yaratgan egam, qilmas hech kimimiz kam. Shukr qilgin, ey odam.